Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Abdilik mühim xəbərlər proqramımızı köçürüşlərin qarşısında biz, Məmməd Abdullah Yilqut. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 9-cu aprel, yüksənbə həyə yaşam gün etdiyində bir həftə ərzində bulub ötən məlyüətimiz Şərq Türkiyəstanla əlaqədar olsun və ya ki dünya vəziyyəti ilə əlaqədar olsun amuşim xəbərlərini qısa analiz qan şəklində huzurunuq sunub gəliyatıms. Ondaqda bu həftədəki xəbərlərin əsaslı mövzulara köçürüb ötəyin. xitoyning tayvanga tajovuz qilishiga taqabul turish qonun loyihasi o'ttirg'a quyildi mavzudi xarimiz bo'ldi a yaponiya amerikaning xitayni cheklash siyosatiga agishiani e'lon qildi mavzui xabarimiz va xitoylar o'tar asiydagi davlatlar asli bizning edi degan numunsizlik haqidagi xabarimiz va istanbulda sharq turkistonliklar qiyrindoshliq iptar uchirishi o'tkazildi mavzuli xabarimiz va amerika filippin askarlarini ko'paytiranqi e'lon qildishundaq ql yevropa ittifoqi va amerika xitoyga qarshi o'rtaq bayonot e'lon qildi a xabarimiz va yana bir masjid atalmish madaniyat markazi qilib o'zgartirdishun hindiston xitoyning tashdidi sababli qorol sodisini shiddat bilan oshirdi mavzuli xabarimiz va uyg'urlar xitoy o'lkalariga davomliq surgun qilinmoqda Mavzulu xavimiz. Şimdi da Tayvan perizinde Xtay'nın karışı duruşuğu perva Amerika'da ziyareti bol diye. Mavzulu xavirimiz oldu. Ve Xtay tuyuqsuz Tayvan boğuzda birleşme tekşürüş manöver kılıdığı alakını elan kıl diye. Mavzulu xavirimiz. Şimdi da dokulatı. Bu dokulat Xtay bilen Rusya tor kontrol kılış ve tekşürüşte hemkarlaşkallık hakkındaki dokulatı elan kılınan bir xavir. demak bu hafda na albatta bitta icida ni bir biridan muhim xabarlar kun tartibda bo'ldi birinchi xabarimizdan boshlab ko'z yugurtaylik xitoyning tayvanga tajovuz qilishiga taqobil turish qonun loyihasi o'i qdv qadrli ko'rirmanlar albatta davomli holatda har hafta bunnda xitoyga yurgizilgan biroz jazo bo'lmagan hafta Az, e, ütüvatqan, tislə, sebəblik, cəzala, e, üst, o o'tyotgan o'tayotganligini hammanglar es qilib turyapsizlar xitoyning tajovuzchiligi yo'lsizlik sababli bu turdagi jazolar usti ustiga berilyotdi xitoyga amerika parlamentidagi ikki partiya parlament a'zolari hamjmya ham demokra bo'lgan

amerika hukumati aloqador tarmoqlarni xitoyning tayvanga tajovuz qilish plani va taqabul tirish tadbirlarini tuzishini talab qildigan yi qonun laisi o'tir qo'yilgan xabarda palata a'zosi marko rubio ishonsi o'ttizinchi mart bayonot e'lon qilib kengash palata a'zosi petris bayonotda ichki partiya ichki palata o'ttirib qo'ygan tashlifda davlat mudofaasi savdo ministrligi shtat va boshqa federatsiya organlaridan xitay tayvanga hujum qilgan taqdirda agar xitay tayvanga hujum qilib qolsa amerikani hujumga tayyorlik qilish va unuga taqob bildirish uchun harakatsiz tadbir qoaish to'g'risida parlamentga do'kla sunush talab qilingandi bayonotda harakatsiz tadbir xitoyni jazolash va oldin qo'l silish tadbirlari orqaliq xitoyning o'ch ili harakatiga qarshi turish deb bu shaklda izohlangan kenash palata a'zosi rubi bayonotida yana shiinn xitoy kompartiyasi kompartiya armiyasini 2027 ikki ming yigirma yettinchi yilgacha davomdahamda tayvanga tajovuz qilishga tayyorlik qilishga buyur'anligi sh shiin mazkur <laughs> buyrug'i Amerikaning rayonidagi <laughs> <laughs> amrikani va Amerika harbiy xodimlari shunaqlab amerika uchun yomon oqibatlarni elib keldianlii bildirilib markorubi e'lon qilingan bayonotda amerika bununga e, har zamon tayyor turishi oldin qo'l silish kerak degan shaklda e, o'tturg'u qo'yilgan bu q xo'sh yana bir xabarimizga kelsak yaponiya amerikani xitoyni cheklash siyosatiga e, hiiani e'lon qildiqaysi cheklash siyoati hammamizga ma'lum bo'lgan xitoyniki yuqori texnikliq o'zak ishlab chiqarish bu günəsə həm özləklərlə əlçəsilməsinə davamlıq göndərib durubtu da. ciddi şəkildə çəkliyor oturur Amerika, Xitayğımı, yığır milyardlarcı dollarlıq ziyanı qovurdu baytqan, Xitayını axıtdıqan bir məsələ bu davamlıq. Çünki bu texnika arqılıq Xitayının ki dünyaya balayaopat edib gəlib yatqanlığını hamımız bilirik. Bu texnikanı çəkinə oturanda. md yaponiya qo'shildi buninga yaponiya hukumati amerika hamkorlashib hamkorlashib amerikaga yigirma uch xil yerim o'tkazgich ishlab chiqarish uskunlarini eksportini cheklaydiganligini e'lon qildi bu xabarni e, amerika ovoz ya berildi yaponiya hukumati o'ttiz birinchi mart yigirma uch xil yerim o'tkazgich ishlab chiqarish uskunlarini eksportini cheklaydiganligini e'lon qilib lekin garchi bu yerda yaponiya hukumati xitoyga qilmayman deb xitoyga eksportni chakdim deb bevosita uchq oshkari tilg'almagan bo'lsinmi hech qandaq davlatni nişan qilmaydi g'alliqini o'ttirib qo'ygan bo'lsinmi ammo bu harakat yanala Amerika'nın eksportni kontrol qilish tadbiri orqali xitoynin ilg'or o'zak yasash iqtidoriga erishishni chaklash tadbiriga hamkorlashqanliq debyaponiya iqtisod sodi va sanoat ministri yasuushi

achi yaponiya sheriktining nikon va tokio elektron mahsulotlarini o'z ichiga oldianligini ammo buni ta'siri cheklik bo'ldianligini bu chakliminin ta'siriga uçuruş, ucrs uchirishia uchirishi mumkin bo'lgan o'nnachi yaponiya sheriking ilg'ar bu shirkatlarniki e, bu chaklimini ichiga kirdi manbalarnin ilgari ki surishicha yaponiya bilan gollandiya birinchi oyda amerikaga qo'shilib

Yıqın da Amerikanın Yabuniya ve Gollandiyadın e, bu sahada Xtayını çekilir sepige Koşuluşunu tələb kılgallıq tə ki haberler kılgallıqını hani. <coughs> Kötür ona Eğer Yabuniya mı bu e, Səpki koşulub qası Amerikanın Besimiğe qa, Besim bile mış səpki koşulub qapqağın tağıdırdı Yabuniya yerim ötküzgüç sanayeti de Sanayeti yadı Xtayda bir çoğun bazadan Quruq kaldı ubu de Yana özünün əndisidin Özünün əndisinin tilgeliştinin ordu'na yaponiyani mandakn quruq qolsa manda chong bir bozor <laughs> bu deb uni bilan qoyil qilishga tirishyottiixuham <laughs> lekin amilyatda bu xitoyning tajovuzchiligini yomon niyatini bilgan davlatlar orqa <laughs> orqadan xitoynin bu shaklda yo'lsizlik qilishiga qarshi turish uchun shundaq muhim qadamlarni elo albatta xo'sh yana bir xabrimizga kelsak Hıhtıylar, Öttür Asya'daki devletler esli, bizden idi. Karabakaylı bu, bu suretmene ait güzel ihbad Yani bu kadar numussuzluk, yani... Ne diyeyim, kandakçılığı ihbad etsek olağımdır. Çünkü valla dünyada kılıp atkan tecavüzçülük ve... ...bizden Şarkı Türkistan'daki bayılıklarımızın keçikini düz, kan çığırığında bir numussuzluk... xitoyni asli niyatini qanday ekanligini albatta mana shundaq bat bat xitoyni o'zinin chiqargan uyoq bu chiqarib otgan narsalarni oshkorlab qo'ydan buni nurg'un albatta mutaxassislar so'zlab kelyotidi Xitayning bizning vatanni yutib olan asosli ekanligini. xitoy bu o'rta osiyodagi qarindosh jumhuriyatlar bu yerdagi qarindoshlarimiz bu davlatlarga qarata qarn niyatini ma shundaq bat bat oshkorlab kelyottidim Xitay türbətlərindəki yazmalarda Şingangın dairəsi kəng olub, Öttür Asiyadakı dövlətlərinə Xitayğa təvə territoriya idi deyilən ifadələr bilan maqalla u buna ehtelal qatdı. 1 aprel Xitayın Vangiy tördə Nə üçün Şinganglı buludıqan atılmış yanə yəni, hə? Çingonun tərəqqiyatını heç kim təsif qala bilməyirdi deyən məqalədən qınanandı. Yəni bizim öyləp qoydu bizim vətənindənki

hunni taraqqiyoini hechkim to'sib qola olmaydi deymiz nima uchun u bo'lsa degan bu maqolda sharq turkistonning bes zimin ikanligini zimin ikanligi itirof qilingan zo'nt sharq turkistonni qo'lga keltirganligi hu maqoda sharq turkistonnin xitoyning g'arbiy shimol chegarasidagi qal'a ekanligi xitoyning taraqqiyoti hamda mavjudligidagi ta'siri incho ekanligi vatnimizni xitoynig taraqqiyoti hamda e, hattoki tarixdagi xitoy sulodirni qaytkh ko'tarilishi va yemirilishimi nima bo'lsa sharq turkiston bilan munosabatlik Osiyoni bo'ysundirish uchun oldi bilan sharq turkistonni unumli kontrol qilish huquqiga erishish kerakligi e, yevropa qit'asiga o'tadigan yipak yo'li bir balvoq' bir yo'l buni o'tdim. bu nomi sharq turkistondan boshlandia navbat sharq turkistondan o'rta osiyoni iqtisodiy markaziga aylangani qatorliqlar ilgari surilgan edi va bu turdiki man yuqorida deganimdek ikki ming yigirmanchi yilimi shu xitoy torbatarda qozog'iston nima uchun vatan qo'yniga qaytmaydi degan bir maqola e'lon qilingan

istanbulda sharq turkistonliklar qarindoshlik hifdor uchirish o'tkazildi mavzu albatta bütün dünyada xalqimiz har xil shaklda ramazonni qalbimiznin yerimi vatinimizniki shu rutuqandirmiz ro'zimi ro'zami tutilmagan bir vaziyatda ro'za tutqanlar jazolanyotan bir iyg'ir vaziyatda yasha xalqimiz muhajiratda nurg'i davlatlarda ammo vatanimizniki xalqimiz e, o kunni ko'ryaptiu muhojiratniki xalqimiz bo'lsa xilma -hıl xil shaklda ham qalbimizni yerimi bu ulug' ramazonni xushallii bilan to'lgan bo'lsa yerimi shu qalbimiz e, vatanimizniki xalqimiz bilan birga e, ularni azobini isiqqan shaklda yashayapmiz ham va har xil butun shu rqaysi davlatlardiki xalqimiz ramazon munosib bila mana shundaq yig'ilib o'tirib go'zal e, diydorlashib

ahvollarni ramazon masalasi qilinayotgan xizmatlar vatanimizdagi e, ahvollar degandek ma'lumotlar ham yerlik e, tashkilotlarni rahbarlariga e, bildirilgan bo'ldi bu yerda va xalqimizni qaysi holatda yashayotganligini so'zlarda orqadan yashayotganiqdani inson yordam jamiyati raisi so'z qilib

jamiyatiniki vahbiniki haytni raisi e, mahmadguay apadi chuqum sharq turkistondanmi chuqum mustaqil bo'ldianq xalqimizni uyadi ko'k bayriqini xuddi o'tira osiyodaki boshqa jumuriyatlar hech kim o'ylamagan ain ulag'imi e, tong otgandek ulami o'zini mustaqillikga erishib bo'gan qanday bir shaklda bo'lsa yashayotgana o'xshash hech kim kutmagan tasl unday bo'lishini tuyuqsizham sharq turkistondva arqidin e, ko'chmanlar idorasi e, raisi e, doktor savosh turkiyani har zamon uyg'ur xalqini yendi kanligini qilotan qilinayotgan xizmatlar e, ikki e, uyg'urlar bilan e, turklarni bir qon qirindoshi o'ta qirindosh ekanligini e, hech kim orimizga bir narsa e, solommaydi degan shaklda e, n yaxshi so'zlarni qildi e, va güzel bir şekilde shiftor qilib xalqimiz oshayerda oxirlash turib bu ramazonni go'zalligini his qilib oxirlas xo'sh yana bir xabarimizga kelsak amerika turishliq askarlarni ko'paytiran e'lon qildi yana shu Xitoyning xitoynin sababli atrofdagi davlatlarga qilgan qilayotgan tajovuzhiligi beshamlika sabablik Америка ishlarhammas hammamizga ma'lum bu narsa filippin amerika armiyasi ishiltiyotgan to'rt yangi baznig tafsilotini e'lon qildi va amerika filippinga bu yangidinyana buni олды to'qqiz bo'ldi көп tixm ko'p asкеr білдірді базыға Филиппин үкіметі 3 март күні filippindiki amerikaning 4 qo'shimcha harbiy bazasini aniq o'rnini e'lon qildi shu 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 deb. 3 yi lozunning shimolida joylashgan bo'lib bu baza zu mumkin ekan bayonotchisi sabrina Sengening aytishicha yangi bazalarning qurilishidigi maqsadi bu bazalarning qurilishidagi maqsad asosliqi bexatarlik amallarni asos qilgandan boshqa tabiiy opat yoki insonparvarlik kirissa bu masalalaga taqabil turish deb bildirdi Filipin prezident dik işhanesi, prezident işhanesi yeniden Amerika armiyesinin işleyişi üçün bergen bazılarının oranını elan kılıp, onlar uh, uh, Santa Ana, Camilo, Osiyas, Deniz armiyesi yaptı. İstilgü alışan hacet yok, tört bazı. Hem de son isminin haberimizde belirildi. Uh, hem de bu Filipin prezident işhanesinin elan kılınan uh, bazıları beriş Amerika meselesinde.

səngə 3 aprel 5 birliklik binadakı məkhbərlərin kütbəyləşdiyi yığında qəlğan sözdə yüngədən köpəyitilən uğurlar Amerika ilə Filippin qoşunlarının özara məsləhətləşməyə aşırub Hindiniç okean rayonudakı təbiət afet qədərlik bir qədər ortaq təhdid və insan bərabərliyi krizisinə qarşı həmkarlış üçün şiltildi deyən şəkildə sözləri söz qıldı ə, Amerika bunundan ilgirə Filippinin müdafiə və silahadrını gücləyitmə üçün 82 milyon dollar mablag' ajratgan idi. Washington, shint tinch okeanda xitoyni e, cheklash uchun bu rayondai davlatlarga yordam berib bilimiz, filippin bo'lsin atrofdagi boshqa davlatlarga davomli hoatda e, yaponiya birlikda harakat qilyotdi xitoyga qarshi xo'sh yana bir xabrmizga kelsak yevropa ittifoqi va amerika xitoyga qarshi o'rtoq bayonot e'lon qildi yevropa ittifoq tashqi munosabat va bexatarlik siyosatni yuqoridagilik vakili josef borel amerika tashqi ishlar ministeri Antony Blinken bilan ko'rishgandan keyin o'rtaq birlashma axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgandi bu yig'inda qilgan so'zda xitoyning rossiyani endi deydi tutolmaydis xitoy Rossiyani endi saf tuta biz buni davomli bildirib kelyapmiz va uni ukrainaning tinchlikiga to'kib qo'yhishi kerakligini xitoynii bundoq bir vazifasi vo uni aslida birlashgan millatlar tashkilotinigi doimiy azobiladeb bu so'zni qildi bo yaa rossiya prezidenti vladimir putinni hech nimaga erisholmay erisholmaganligiga irişel qaramay tajovuzchiligini davomlashtirishda ching turganligini otii qo'ydi boe blinkin bilan ukrainani ang yig'in vaziyati ichki rahbarni ko'rishida gyangi vaziyati o'ttir shaieoia va o'ttir afrika jumuridagi vaziyatni muzokara qilganligini bildirib bularussiyaga to'shilgan yadro quroli bilan yangi yadro qimori kaskinlashini keltirib chiqadi chunki mizga ma'lum rossiya bularussiyaga yadro qurol o'rlashtiran o'tgan bu, bu bir yadro qurollar bilan qimor o'ynashqa o'xshaydi bu ra ndi bu masalani kaskinlashtiridi yevropanig bexatarligiga bevosita xatar lib keldi kulkili yeri shuki bu sheen moskvada ziyorati bo'lib tinchlikni lozimligi to'g'risida so'zilganda ekan va yadro qurollarini chatalga o'rinlashtirmaslikqa va'da o o'rinlashtirmaslikqa qo'shilgandan keyin yuz berdi dedi josafpoi bir necha kundan keyin ham rossiya bilarussiyaga taktikli yadro qurollarini o'rinlashtirdishu l shu bo'lib bo'lgandan ekin

ahlak demiş kusun xtaydı. Yani hazır gecə, garip, yani xtaydı məşin qısaq bir adam bulamı kitab oylab qalıbdı. Amma lakin bunu e, zaman, vaqt görüstü xtaydın qandaq məxluqla ikənlikini. Tülkidə yicib, oy ayını qılmız, manı qılmız deyən bilan əmiliyyətdə qandaq məxluq ikənlikini zaman, vaqt göstərdi çoxum. E, Davamlıq məşində çağırıqlarını qılıbdı. Anda Ama qıldı. Ama bir için bu. Onlar tecavüzçinin tarafı da xitydauz xitoyning o'i tajvuz dunyo deb so'zlab kelo ham o'ldirmi shunday turib yana bu biz uchun bu biz bugungi uchurishin hamda yevropa ittifoqini xitay ziyoratidin xitoyga bermoqchi bo'lgan uchurimiz bu iborat degan shaklda bu so'zni qildi shuni shu kuni bu so'zni qilgan vaqtida uh, b ursula vonderлеn xitoyni ziyorat qilishni boshlagan ku o'znibgnadir ruulla fod äh, xitoyda manu xitoyga boraman deb äh, buni so'zlarga ilova qilib biz xitoyga rossiyaning tajovuzchilik va urush jinoyatiga tutgan posiyas ikki taraflik munosabat yevropa va xitoy o'rtasidagi munosibatni suptini belgilaydigan aloqani aniq o'tirg'a qo'ydik dedi kim bo'lsa Amerika tashqi ishlar ministri kim bo'lsa yevropa ittifoqi bilan amerikaning munosibati dunyodaki atrofliq va e, hayotiy kuchga to'lgan munosibat degan shaklda e, iboat bildirdi xo'sh yana bir xarimiz kelaylik yana bir masjid atalmish madaniyat markazi qilib o'zgartirdi qarab boqayli shu suratga to'rt dukon mahallasi madaniyat tan tarbiya faoliyat markazi bu asli masjid ekanligini shu ijtimoiy işte, vositalarida tarqalgan bir ko'rinishdai

bu şunda haq qaraətlə ulu İslam nə amma abfus e, dünya İslam dünyası nəmələri qılıvatdı hamımızğa məlum Xitay kommunistlərindən Şərq Türküstandakı 16 mindən artıq yuqurub deb boldum mən tilğa amma ilə e, sürətli köldük atılmış maddi mərkəz özgərlədikə iqtisadi çevrasla tarqalğan sinrlər də məlum olduğuça Xitay Şərq Türküstanda xitaylaşdırış rezil planı dairəsində mən sharq turkistonning g'ulji shardagi to'rt dukan masjidni madaniyat va tan tarbiya markazi qilib o'zgartgandi xioy mu jinoyatlarni qilib turib yani butun dunyoga islom haqida gap odi musulmonlarni haqida gapsodi islom dunyosini aldash uchun qiaa daomi to'xtatmay q va buni oldinyotgan nuri insonlarni boliii insonni ekindurmay qolmaydi xatirlik ko'rimalarmiz

hər dövlətdən cənnə sarankalı selişib qalğından birəsi çıxıb Qur'anə yetib qoyğan, çıxıb Allahi İslamın qoqduğu şübhədir. Öyləp qayıdı. Yəni bu aldamçılıqlara, bu numussuzluqlara dünya yenə aldanıb, Xitaymış şunıq, qıvatqa o şey deyəndə dövlətlər bağırdı. Xoş. Yenə bir xəbərimiz gedə. Hindistan-Xitayın təşkili səbəblik qoral sövdüsünü şiddət bilən Aşur deyə məsələ xəbərimiz. Bu məaliyyətdə yenə yani şo Xitayın

Brahmos e, Aerospace'dan etişe bu yıl Hindonezya az digende 200 milyon dolar kımmetindeki dereceden taşkarı avazdın yukarı süratlik çarlıkçı başkurulduğun bomba soğudu gelişimini tamamlap şirketin Şarkı Nubi Asya'daki bazar ordunu kena etişine ümit kılgandı. Mölkerlerin işe bu gelişim Hindonezya'nı Şarkı Nubi Asya'daki ikinci dereceden taşkarı avazdın yukarı çarlıkçı başkurulduğun bomba'yı iki kıldıken. o'tgan yili filipponga uch yuz yetmish besh million dollar qimmatdagi quruqliqdan dengizdaki paraoхodga zarba bera olaydigan e, boshqurilgan bomba yetib borgan bo'lib butun qetimli tashqi savda hisoblanganen bildirilishicha bu savda e, bosh ministr narindora mod mudaiya sanoati eksportini uch hassa oshirish pilanning bir qismi deb shunday bildirilgan hindistonning davlat mudafaya eksporti bu tur bir milliard uch yuz sakkiz yuz million dollar bo'lgan bo'lib Modi hükümeti kelgüsü 5 yıl ya yani kelgüsü 2 yılda eksportunu 5 milyar dolar gayet kuzuşne planla lavat hem e, bildirilgen bu haberde. Singapur devletlik üniversitesi Canobi Asya tetkikat ornun Hindistan harbi mütehassisi e, Yogesh Josh e, Joshi'nin Hindistan cezmen Asaslık koral bilen temelli gücü Bulup mu? Süpte yukarı bahası tüven, e, erzan boğan, qurol yaroq sohasini e, bu buyarda bosh bo'lishni orzu qilayotdi shuni umid qilganligini bildirgan xo'sh yana bir xarmiz keladi uyg'urlar xitoy o'lkalariga surgin qilinmoqda davomliq surgun Albatta bu biz uchun yangi bir masala emas lekin bu b suratlardi korlarde rasmiy mshu xitoy shaharlariga, o'lkalarga yo'tkilib bo'lgan isbotliq dalil qo'yilgan narsa. bu mesela yıllardan bir an halkımız ne mecbur kul orunu ne ne yaştırmaz ne manlıkan on manlıkan yüz manlıkan yaştırmaz tohumu yutkaya atıdı lağırlarda kina bu cinayetle devam kılattı yani şu özümüz ne özümüz nazımında asallık kalıp küçüksüz kalış tarıklaştırış terap terap ki xtaylarını akılıp akıllarını yerleştirmiş planla bir kısmı üstüne de kılına atıdı bu atalmış işince emgek üstüne diye nam bilen Türk kümlep,

shuning bilan ularni uyoq buyogiga terib teran qilib butun o'tkaziberilgan bu atalmish kor bu yerda xitoylarga yuzlab ming e, minglab yana xitoy xitoyni xitoylarni chaqirib xitoy ok xitoylarni chaqirib mishagi deb deyotgan videolarni ko'rib turyotimizshundaq shaklda

to'sqinlik qilib oshadiki butun millat parlament vakillariga hammasiga xat yozib qimi'niqomi deyaman ammo lekin buningga parvosiz shaklda e, ziyorat qilaylan va ronald regan prezident kutubxonasida sayyovin e, bu amerika parlamentning raisi kevin makkarti bilan e, palatasini amerika palatasini raisi kevin makkarti bilan ko'rishdi uçuruşta Birleşme Akbarat e, ilan kılışıgın ötküzülüp yerde yani, Tayvan bilen Amerikanın münasifetinden tarihti ki hiç kandak vaxt ki okşumaydıgan derecede yıkıllaşkarlıkını bildirdi Kevin McCarthy. Biz devamlıq Tayvan'a kural seçişimiz gerek. Şunlarla sodu ve teknoloji sahası ki iktisadi hemkarlıkını küçüğe yetişimiz intayın muşim dedi. McCarthy yana Amerikanın niyetinin Beijing hükümet bilen bulan ciddi kilişini evcaldırı ötüş emes tikini mi söz bir ilan kıldı. Hem rehberler münada dapkıyıp

qimmig'ini qammag'al qorollarni kelib avla qilib biz chuqun bir narsa qilamiz men hech nima qilamand quruq manever o'tkazishdan boshqa buqi e, shunda qildi lekin axski xabarga o'tsakxabarga bu manever shu sayonvanniki kevin makkarti bilan ko'rishisyan amerikadai ziyortiga qarshi qilindi deb analizlardi shu beriloi tuyuqsiz tayvan bo'g'izida e, manever o'tkazilganligini e'lon qilishi xitoyniki ko'rishmoqchi bo'lgan ya'ni ko'rishi kevin makarti bilan ko'rishadgan kuni e'lon qildi xitybui bashinhi aprel ya'ni tuyuqsiz tayvan bo'g'izida birlashma chorlash va tekshirish manever qili e'lon qildib xitoyning bu harakati tayvan prezidenti sayyoma bilan amerika palatasining n palatasining raisi kevin makkartini ko'rishish bilan munosibatlik Tepkaraldı bütün e, analizlerde. Hıhtay'ın e, Fujian ilk deniz bir hatalıkında başvuruş ilarisi çalışan bir gün resmi ünlüler hesabı attığımı bir gün Tayyip Enboğuz'un oturu ve şimaldeki birleşme, çarlaşma, tekşirleşme manuveri başlandı diyen şekilde e, haberlerde, bayanatlarda bu şekilde e, ilan kılıp Tayyip Enboğuz'un halitsi ve çok deniz köyü dışı parakotunun sürüdüğünden beri Hıhtay e, hem behirli adamdı. Demek ki bu şekilde e, narazılığını bildirip qaqshab baqdi yana ming qaqshagan bo'lsin ziyoratnin burun qaqshashlari hech qaysi amalga oshmay oxirida bu ziyorat amallas xitoy o'zining katta rug'in biz yuzlagan xitoylar bilan shu ko'rishgan kutubxonani oldiga yig'ib asai urush chiqirib taybanliklar bilan xitoylar o'sida shun qarshi namoyishlarni tashkillagan bo'ldi xito xo'sh yana bir xabarimizga kelsak takshirish doklati xitoy bilan rossiya to'r kontrol qilish va takshirishda hamkorlashqanligi haqidagi bira bud eng muhim xabarlarnin biri desak bo'ldi chunki rossiya bilan xitoynin yillardan buyon to yillardan buyon bizni vatanizga ko'z tusish xalqimizni har tarafdan millionlaan shu kameralar qarab bu masalada ikkisini birlikda harakat qilganligini ochkorlab qo'ygan bir bu. 6 aprelda amerika hozi berilgan xabar bir Erkin yevropa radiosi 5 aprel e'lon qilgan maxsus tekshirish doklatida xitoy bilan rossiyaning ko'p yillardan buyon hamkorlashib qarshi fikrdagilarni nazorat qilish va torni kontrol qilish quroli va taktikalardan tang bahrman bo'lyotganliini oshkorlaan bir tekshirish doklai burmabe mubir shundamiki degan bir narsa emas-da, narsaemasd oshkorlangan hujjat va xotirlarda ikki ming o'n yettinchi va ikki ming o'n to'qqizinchi yillari xitoy to'rbo'shlii boshqarish idorasi bilan rossiya internetni nazorat qilish mas'ul organi kuchur texniksi va ommaviy axborotn nazorath idorasini amaldlar o'trisida yepiq yig'inlarni i ikki davlatning hamkorligi davomli kuchayganligi ta'kidlangandi tekshirish tokularida ko'rikki ming o'n uchinchi yil tun jiqatim xitayni tun jiqatim rossiyani ziyorat qilgandan buyon ikhki davlat yaqingi 10 yilda aloğunu davamlıq çğunqurlaşdırğan, çğunqurlaşdırğanlığı internetin uçurğun təqdir edilişini kontrol qilish ikitərəf həmkarlığının mühim nöqtəsi olub ki, gəlin digərlərkən. Köhnə ki illərdə torunu qatdıq kontrol qilish təsəvvürünün, yəni ortaq təsəvvürüninki mühim nöqtəsə olub gəldik. Bu ortaq təsəvvürün 4 kisidə xitoy bilan rossiya yuqori darajalik amaldorlar o'rtasidagi bir yurish kelishim va uchurishlari orqali bu hamkorlikni kengayitganlii ham bu jarayonda xitoy amaldorlari Rossiyaning taratqullarini qandoq nazorat qilish qarab paaglar asli aksidan qanday o'rganganligini aytmaydi. Taratqullarni qandaq nazorat qilish xalq ichidagi noroziliklarni bartaraf qilish qatorli sohalardagi Rossiyaning tajribasini xitoylar o'rgangan o'rganganda

yardım kalesini talep kılgan. İkisi birlikte top oynayan yani, Demek bu şekilde e, nurgun setçilikleri aşka alınıp kilo oturdu. E, ki. bu hafta haberimizin bir şeyde ahırlaştıysa hakikaten ciddi bir şekilde e, pek tiz sunu ettim bu deyime. E, bu şundak işle, Kündülük haberimizin tefsili halette e, birli oturdu. Erkıl. Təfsili məzmullar hər gün xəbər mövzusu görürsüzlər. Demək, məşinə qəti qızdıq siyasət davam qılıb oturdu. Xitayın çəkləş uğrunu işləri, Xitayın təcavüzçülüyünün künsür aşkarını vətqan sərtliklər bir tərəfdən aşkarını ötüdü. Əlbəttə bu e, yoğancılıq, bu təcavüzçülükmü çöküdügan, yıqıldıgan künləri künsür yıqılıb gələyətqanlıqğa inancımız kamil. Allah subhanahu wa taala ömr və saatik proqramımızı görüşkəçə şunlarla həftə axırda həftəlik xəbərlərimizə görüşkəçə aman buğayevsər. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.